Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Allohga behisob hamd sano va shukronalar bo'lsin. Rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat durudlar bo'lsin. Mana bugungi kunda Yuksak Trade orqali tashkil etilayotgan Bag'dod Umra karvoni paketlari umra ziyoratchilari uchun dunyo miqyosidagi eng chiroyli, go'zal paket darajasida o'z tasdig'ini topdi, xalq ishonchidan o'tdi inshaalloh karim. Albatta, biz tashkil qilayotgan paketlarda o'rinlar avvaldan band qilinib, inshaalloh to'la to'kis hamma paketlarimiz sotilmoqda inshaalloh. Albatta, yaxshi, xotirjam ibodat qilishlikni niyat qilganlar bo'lsa, yaqinlarni jo'natib, xotirjam kuzatib o'tirishlikni niyat qilganlar bo'lsa, albatta bizlarni paketlarimizdan o'z joylaringni band qilinglar. Alloh subhanahu taolodan so'rayman, inshaalloh, Allohim sening va rasulingning eng aziz, eng ulug' qilgan mehmonlaringga eng chiroyli xizmat qilishlikni bizlarga nasib etgin. Amin ya robbil alamin.